o'zbekistonning ikkinchi hukumati davrida ham namoyishlar va noroziliklar borasidagi qo'rquvdan chekinish qiyin bo'layotgani ko'rinib bormoqda bundan bir oycha avval bbc bilan suhbatda siyosiy tahlilchi kamoliddin rabbimov ana shunday fikrni ilgari surgan edi o'tgan yarim yil davomida o'zbekistonda namoyishlar va ommaviy noroziliklarga oid rasmiy doira qarorlari kamida ikki bor keng jamoatchilik tomonidan muhokama qilindi bu boradagi bahslar hali sovumay turib ichki ishlar vazirligi ellik dona maxsus kontingentlarni tashuvchi avtomobillar avtozak sotib olgani to'g'risidagi xabar yuzaga chiqdi gazeta uz nashrining yozishiga ko'ra ichki ishlar vazirligi shu yil boshidan beri qariyb 48,5 milliard so'mga maxsus avtomashina va texnika xususan 50 ta avtozak 16 ta tentli yuk mashinasi 30 ta avtobus va boshqa transport vositalari sotib olish bo'yicha shartnomalar imzolagan ushbu xabarga munosabat bildirgan tarmoq foydalanuvchilari ayniqsa ko'p miqdorda avtozaklar xarid qilinganiga e'tibor qaratganlar avtozak bu mahbuslar ayblanuvchilar va gumon tashishga mo'ljallangan tā, maxsus jihozlangan transport vositasidir bir qarashda ichki ishlar organlari tomonidan bu kabi maxsus mashinalarning sotib olinishi ajablanarli ko'rinmaydi ammo bunday avtomobillar postsovet davlatlari hududida ayniqsa kremlning ashaddiy tanqidchisi aleksey navalniy ta'siri ostida rossiyada kuzatilayotgan ommaviy namoyishlarda norozi insonlarni hibsga olishda keng qo'llanilishi ortidan e'tiborga tushgan shu sababdan ham ijtimoiy tarmoqlarning o'zbek segmentida har birining narxi deyarli to'rt yuz sakson million so'm bo'lgan avtozaklar xaridi yaqinlashib kelayotgan prezident sayloviga tayyorgarlik o'laroq ko'rilgan fikrlar ko'zga tashlangan shuningdek avtozaklar sotib olinishi navalniy ta'siri sifatida tasvirlangan qarashlar yuzaga chiqqan bbc nega bunday ko'p sondagi avtozaklar sotib olinishiga ehtiyoj tug'ilgani sababini so'rab ichki ishlar vazirligiga murojaat qildi vazirlik matbuot kotibi shohruh g'iyosov bunday xarajatlar ichki ishlar organlari moddiy texnik ta'minotini takomillashtirish maqsadida hukumat tomonidan ishlab chiqilgan reja hamda topshiriqlar asosida amalga oshirilishini bildirdi ha mazkur javobdan so'ng vazirlik oldindan belgilangan reja asosida o'z avtoparkini to'ldirayotganini anglash mumkin shunday bo'lsada bbc saylovga bir necha oy qolgan bir vaqtda rossiya va belarusda namoyishlar chog'ida qo'llanilishi ortidan nom chiqargan avtozaklar nega ko'p miqdorda sotib olinayotgan bo'lishi mumkin degan savol bilan siyosiy tahlilchilarga yuzlandi bbc bilan suhbatlashgan o'zbekistonlik siyosiy tahlilchi zabihulla saipov huquqni muhofaza qiluvchi idoralar o'z moddiy texnik bazalarini zamon talablariga mos ravishda jihozlashi doimiy ravishda amalga oshirilishi darkor bo'lgan jarayon ekanini ta'kidladi biroq uning fikricha bunday xaridlar inson huquqlari me'yorlariga so'zsiz rioya etilishi tamoyili tarafdorlari tomonidan yaqin va olis mamlakatlarda sodir bo'layotgan beqarorliklar bilan bog'lanib siyosiy tusda talqin etilishi mumkin fransiyada istiqomat qiluvchi o'zbekistonlik siyosiy tahlilchi kamoliddin rabbimov esa bbc ga ichki ishlar vazirligining mazkur xaridlari kelayotgan prezident saylovi emas balki jamiyatdagi o'zgarib borayotgan kayfiyat bilan bevosita bog'liq bo'lishi mumkinligi haqida gapirdi uning fikricha yangi hukumat o'z oldiga qo'ygan vazifalardan biri bu davlat imijini ijobiy ko'rinishda ushlab turish va ijtimoiy barqarorlik hamda jamoat intizomini yumshoq usullar bilan saqlash hisoblanadi biroq u bir vaqtning o'zida joriy hukumat ham ommaviy namoyishlar borasida eskicha yondashuv tarafdori bo'lib qolayotganini ta'kidlaydi o'zbekistonda ikkinchi ma'muriyat islohotlari soyasida ijtimoiy tafakkurdagi qo'rquv hajmi pasaya boshladi natijada jamiyat o'zining muammolarini anglash sur'ati tezlashdi ayni paytda iqtisodiy o'sish ko'lami tezda kengaymas ekan bu ijtimoiy noroziliklarga sababchi bo'lishi tabiiy aytish kerakki o'zbekiston hokimiyati ommaviy namoyishlar borasida eskicha yondashuv tarafdori bo'lib qolmoqda ya'ni ommaviy namoyishlarni o'tkazishni qiyinlashtirish qonun doirasida man qilishga harakat qilish va hokazolar aslida hokimiyat namoyishlardan emas ularning buzg'unchi tus olish bilan kurashishi maqsadga muvofiq edi ya'ni qonun doirasida ijtimoiy noroziliklarni kanallashtirish ommaviy namoyishlarni tinch va osoyishta o'tkazish madaniyati shakllantirish singdirish kerak edi ana shunda namoyishlar ommaviy va buzg'unchi tus olishidan qo'rqishga o'rin qolmas edi ichki ishlar vazirligi bir qator texnika sotib olishi jumladan ommaviy namoyishlar bilan tinch vositalar doirasida kurashishga tayyorgarlik deb ham ko'rish mumkin lekin hokimiyatda ommaviy namoyishlardan anglanmagan qo'rquv borligi shubha uyg'otmaydi markaziy osiyo masalalari bo'yicha oksus jamiyatining yaqinda chop etilgan hisobotiga ko'ra 2018 yildan beri mintaqa jumladan o'zbekistonda ijtimoiy iqtisodiy va siyosiy talablar bilan sodir bo'lgan noroziliklar dinamikasi tobora ortib borishi kuzatilmoqda o'tgan yarim yil davomida mamlakatda asosan energetika taqchilligi hamda ijtimoiy iqtisodiy muammolar yuzasidan o'nlab kichik ko'lamli norozilik aksiyalari kuzatilgan ammo norozilarga nisbatan hokimiyat vakillari tomonidan eden... kuch ishlatilgani ko'zga tashlanmagan biroq miting yig'ilish va namoyishlar to'g'risidagi hamda ommaviy tartibsizlikka da'vat etganlik uchun jinoiy va ma'muriy javobgarlik belgilash ko'zda tutilgan qonun loyihalari jamoatchilik tomonidan jiddiy tanqidga uchrab ushbu tashabbuslar hukumatning saylov oldidan ommaviy noroziliklar ehtimolidan cho'chiyotgani alomati o'laroq ko'rilgan bir vaqtning o'zida ichki ishlar vazirligi matbuot kotibi shohruh g'iyosov bbcga ga avtozaklar xaridi kabi holatlar yuzasidan ichki ishlar organlari faoliyati bilan mamlakatdagi siyosiy tadbirlarni bunday shaklda bog'lash to'g'ri emasligini ta'kidlaydi